Obod tumani Farg'ona yo'li ko'chasida joylashgan mana shu Novostroy ukamizani birinchi qavatda ofis sotilyapti. Bunaqasi receive, bunaqasi bo'lsa Uzbumdan kevurish bo'yapti. 200 kvadratli ofis. Hozir men sizlarga bitta planirovkasini tanishtirib o'taman. Kirishimiz bilan bitta katta reception joylashgan. Ko'rib turgan hamma mebellar qoladi, faqatgina texnika olib chiqib ketiladi. Bitta reception zallajdan iboratdi bu yerda. Keyin bunaqasiga ketma-ket xonalarimizni ketgan. Hozir birma-bir tanishtirib o'taman. Planirovka bilan 200 kvadratli ofis. Kirishimiz bilan mana o'ng qo'limizda bitta переговорный bo'yapti bu yerda. Konferens zal bitti kotti. Keyingi xonamiz bo'lsa bu direktorski xona bo'yapti. Bitti kotti direktorski xona. Keyingi xonamiz yana bitta ishchilar uchun mo'ljallangan xona. Shunda yo'lni yuzida joylashgan, lokatsiyasi udobni tushuntirish uchun ham. Bu yana bitta xonamiz. Oynalari ko'rayotganlaringiz, kvaznoy dvor ichiga ham qaragan va ko'cha tarafga ham qaragan. Yo'q, yana bitta xonamiz. Va oxirgi xonamiz bo'lsa bu oshxonamiz joylashgan bu yerda. Oshxona bu yerda xodimlar uchun yo'lga qaragan bemalol ovqat tayyorlab, ovqatlanib o'tiradigan joyi bor. Novostroyka bo'lgani uchun bu yerda dvux konturni kotel turibdi, ya'ni avtonomniy atopitelniy sistema. Xohlagan paytingizda o'chirib, xohlagan paytingizda yoqsangiz bo'ladi. Keyin bu yerda o'rtada bitta sanuzel joylashgan, obshiy sanuzel bu yerda joylashgan. Real Estate Murod bu obyektni reklama qilib berdik. 5 ta polnotsenniy xona bu yerda mana 4 ta, bu 5-inchisi, 6-inchisi bu oshxona va bitta katta reception. 200 kvadrat ofis qidirganlar uchun bitta mana ideal obyekt. Telefon nomerlarni masti yozib qo'yamiz, telefon qilib bemalol to'liq ma'lumotni joy egalaridan o'rasizlar. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.